Boy bola degan yangi yo'lda tanilgan bola. Ladies and gentlemen. Puli вообще ko'payib qoldi shu bolani. Nima qilishni bilmayapti. Mana охрана kutib olyapti, boy bolani kutib oladi-da. Из Москвы. Давай, bolalar, qizlar, давай. Mana boy bolalar shuncha pul olib keldi. Bugun tarqatadi. Kelinglar, shu pulni olib ketinglar. 1 dan 50 gacha bo'lgan sonni bittasini tanlaysiz. O'shandan chiqqan sonni pulni sizga beraman. Bu yerda eng ko'pi 50 000 bor. И dollarlarimiz ham bor. Xo'pmi? 1 dan 50 gacha bo'lgan sonni o'rtasida bittasini ayting. Ha, mikrofon kerak emas. Yetti. Demak, yettini tanladilar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Voy, 6 demaysizmi? Dollar yetardingiz. Mana 2000 bo'lsa ham, bu sizga maktab bitirganingiz uchun. Tanlang. 10. 10 ni tanladilar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yo, bular ham 2000. Mayli, keyingi safar, xudo xohlasa, ko'proq pul yuta olasiz.